Xayolda tosh ko'tarish erkakni 15% dan 30% gacha kuchli qilar ekan. Yangi yildan har kuni zalga chiqaman deb o'ziga va'da berayotgan erkaklar diqqatiga. Agar dangasaligingiz xato bo'lsa, mashqlarni hozirdanoq joyingizdan jilmay boshlashingiz mumkin. Ohio universiteti 4 haftalik tajribasida hech qanday zalga chiqmasa ham og'irlik mashqlari haqida o'ylashgani uchun odamlarning kuchi 13% dan 15% ga oshgan. Eng yuqori darajada esa 22% dan 35% gacha yetgan. Chunki mashq haqida o'ylash miyada haqiqiy harakatda faol bo'ladigan hududlarni faollashtiradi. Ya'ni bunda birinchi bosqich miya mushaklarini ishlatishni rejalashtiradi. Ikkinchi bosqich motor neyronlarni faollashtiradi. Uchinchi bosqich mushaklar va miya orasidagi bog'lanish yaxshilanib, mushaklar taranglashadi. Demak, bu narsa ofisda ishlaydiganlar, og'ir ko'tara olmaydiganlar yoki ana chiqaman, mana chiqaman deb hech vaqti bo'lmaydiganlar uchun tayyor tekin trening. Videoni kimga yuborishni o'zingiz yaxshi bilasiz.